Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlarni oldinlarda kelayotgan yangi yil bayrami bilan tabriklayman. Oilanglarga oilaviy baxt-saodat, barakat, xotirjamlik, zo'r tan saqlik, omonchilik, tek yaxshilik ham xushallik tilayman. Zaminimiz tinch, yurtimiz omon, umrimiz murakkab bo'lib, izzat hurmatimiz yurakdan bo'lsin, inoqligimiz uzoqdan bo'lsin, bolalarimiz insofli insonlardan bo'lsin demoqchiman. Yeni yılda hammalarga cho'ng'uqlar tilayman. Pandemiya bitib, mushu to'y to'kinlar jiqaroq bo'lsin, jig'iz yerlardan jirag'roq bo'laylik demoqchiman. Уважаемые журташла, поздравляю вас с наступающим Новым годом. Желаю вам всех благ земных, успехов в Новом году, чтобы удача, везение всегда сопровождало вас, чтобы надежда не умирала никогда. Как говорят, возьми, то есть мозги в кулек, но в сквере